Yigiti turar erta gulim so'ldi. Oyijonim azob sizga bo'ldi. Yuraklaringiz g'am alamda to'ldi. Arajon, oyijon, shunday ekan o'g'liz taqdiri. Yuraklaringiz g'am alamda to'ldi. Arajon, oyijon, shunday ekan o'g'liz taqdiri. O'g'riligimni boshladim man yoshligidan. Qilar ishim bo'ldi mani shumlikdan. Aroq ichib nashani cho'kib qotardim. Arajon, oyijon, jon qizlariga o'zim juda yoqardim. Aroq ichib nashani cho'kib qotardim. Arajon, oyijon, jon qizlariga o'zim juda yoqardim. Har kuni borar joyim bo'ldi restoran. Kesar edim pullarini kistadan. Pul berardi oldiginamda pachkalab. Arajon, oyijon, jonon qizlar asta mani erkalab. Hoba! Pul berardi oldiginamda pachkalab. Arajon, oyijon, jonon qizlar asta mani erkalab. Avtobusga chiqib qoldim bozor kun. Boshginamga tushib qoldi qora kun. Yosh ekan deb tepib mani qiynashdi. Arajon, oyijon, dela o'chib tekshirishni boshlashdi. Yosh ekan deb tepib mani qiynashdi. Arajon, oyijon, dela o'chib tekshirishni boshlashdi. Buxoroni turmasida yotibman. Turmalarda sovuqlarda qotdimman. Tergovchidan yomon gaplar eshitdim. Arajon, oyijon, ketaman deb o'zimni man ovutdim. Tergovchidan yomon gaplar eshitdim. Arajon, oyijon, ketaman deb o'zimni man ovutdim. Shanba kuni mani sudga boshlashdi. Mag'aribni ko'zi biroz yoshlashdi. Uyi kuygur prokurorni naqlay. Arajon, oyijon, chiqqanimda ko'zlarini ko'r qilay. Uyi kuygur prokurorni naqlay. Arajon, oyijon, chiqqanimda ko'zlarini ko'r qilay. Shunday qilib 5 yilini ham berishdi. Eshitganda aftim biroz burashdi. Sudalari menga qarab jon kulishdi. Arajon, oyijon, mentlar bo'lsa asta mani turtishdi. Sudalari menga qarab jon kulishdi. Arajon, oyijon, mentlar bo'lsa asta mani turtishdi. Navoiyni cho'llariga kelib qoldim. Madaminbek zonasiga kelib qoldim. Ertayu kecha baliq berar qora non. Arajon, oyijon, noyimasdan tandan ketar issiq jon. Ertayu kecha baliq berar qora non. Arajon, oyijon, noyimasdan tandan ketar issiq jon. Nasib bo'lsa manam chiqib qolurman. Oyijonim diydoridan to'lurman. Sizga atab dostonlaringizni yozurman. Arajon, oyijon, shunday ekan o'g'ri taqdiri. Sizga atab dostonlaringizni yozurman. Arajon, oyijon, shunday ekan o'g'liz taqdiri. Shunday ekan o'g'liz taqdiri.